Xo'sh, endi ko'tarsam bo'ladi. Ishga kirish. Avval chodirni qotirish kerak deb o'ylayman. Nima deb o'ylashingni menga qiziq yo'q. Axir men sobiq zobitman. Kim bilan bahslashyapsan? Aytganimdek qil. Uxtingmi? Kerak bo'lsa men ham astronomlar to'garagiga qatnaganman. Hey, nega o'tirib oldingiz? Bu yerda kim quruvchi? Menmi? Men maktabda oyparast bo'lganman. Shuning uchun chodirni sizga ishonib topshiraman. Tibbiyot bo'yicha o'zim javob beraman. Sen tungi klubda yalloqlik yurganingda, uning dizayni bilan men shug'ullanganman. Yung kutubxonada mutolaa qilayotgan rekonstruksiya loyihasini tayyorladim. Ikkalangizga ham chodir bilan shug'ullanishingizga ruxsat beraman. Ana ko'rdingizmi, sizga aytgandim-ku. Och qoldim, kelinglar tamaddi qilamiz. Olib kelgan narsalaringizni chiqaring. Ha, qani. Voy jin ursin. Nima, birortangiz ham yegulay olmadingizmi? Hattoki lag'mon ham yo'qmi? O'zingchi. Xo'sh, buni qovuramiz, bunisini qaynatamiz, unisini pishiramiz. Yigitlar, vahima qilmang. Ayollar bor joyda ovqat ham topiladi. Jon tomonidan aytilgan. Xonimlar, biroz e'tibor qaratsangiz. Men sizga foydali taklif bildirmoqchiman. Shu ajoyib likyorni lag'monga almashtirmoqchiman. Siz biroz kech qoldingiz. Biz allaqachon almashtirib bo'lgandik. Kim bilan? Ha, ana u yerda. Basketbol o'ynayotgan yigitlar bilan. Ana bo'lmasa. Obbo. Men sizga mahsulotlar ro'yxatini tuzaylik degandim-ku. Siz shuni ham eplay olmadingiz. Bo'pti. Ko'p yig'lama. Hozir ovqat topib beraman. O'g'irlaysanmi? Bir narsani bilib qo'yishingiz kerak. Meni ismim va basketbol sinonim. Ha, erkakchasiga chiganlarni yozib olish vaqti keldi-yo. Hechamda. Keling, qadah so'z aytamiz. G'alaba uchun.
juda mazali. Ey sinonim, oxirgi marta qachon basketbol o'ynaganding? Oxirgi o'yinim 1994-yilda bo'lgandi. Nima? 18 yil oldinmi? Qadirdonlar. 11-chi qism. Anchadan beri ko'rishmagandik. Qalaysan? Har doimgidek go'zalsan. Menimcha ham uchun uning birinchi muhabbati go'zal bo'lib qolaveradi. Hali ham o'shanday mehribonsan. Yo'q. Yillar davomida men ham o'stim. Yigitlar yaxshimi? To'rtalangiz hali ham do'stlashib yurganingizni bilaman. Ha, rostdan ham do'stlarmiz. Sen uchun ularni tashlashim mumkin. Ularni ko'rishni xohlardim. Ko'rishni istaysanmi? Yo'q. Tungi reys bilan qaytishim kerak. Ha, Koreyaga nega kelding? Zarur bir masala yuzasidan. Aslida menga seni yordaming kerak. Ha, aytaver, bemalol aytaver. O'g'lim bor. Menimcha u hozir Koreyada bo'lsa kerak. Seni o'g'ling bormi? Uni kredit kartasidagi hisoblarga ko'ra, u Koreya bo'ylab sayohat qilgan ko'rinadi. Hozir esa Seulda. Menimcha bir kun kelib, oldingizga kelishi mumkin. Oldimizga? Hali bunga amin emasman. Ketayotganda suratingizni olib, do'koningizning raqamini yozib olgandi. Agar oldinga kelsa, men bilan bog'lana olasanmi? Albatta. Boshqalar bilan qandayligini bilmadim-u, lekin bizning munosabatimiz o'zgacha, shundaymi? Yana bir narsa. Men bilan uchrashganingni boshqalarga aytma. Men faqat sen bilan uchrashish uchun keldim. Faqat men bilanmi? Yaxshi. Bu biznes sirimiz bo'ladi. Reysing qachon? Seni aeroportgacha tashlab qo'yishim mumkin. Demak, bu men ekanman. O meni sevgan. Jinursin. Tavba, nega endi hech kimga maqtanmasligim kerak? Aytgancha, bu tentaklar qayerlarda ekan, ha? Bugun sen bilan uchrashishni istagandim. Soyisu. Ketib bo'lgansan deb o'ylagandim. Ketgandim.
Lekin qaytdim. Juda g'alatisanda. Hali ham senga aytadigan gapim yo'qligini eshitish uchun qaytishing shartmidi? Balki yetar. Sog'inchdan o'lib qolay dedim-ku. Kelib-kelib shunday ahmoqni ham sevamanmi? Meni sevasam? Nima bilmasmidingiz? Sizni oynadan ko'rganimdan hattoki yuragim urushdan to'xtab qolgandek bo'ldi. Ha? Sizni sevaman, Kim Dojin. Sizni sevaman. To'g'ri, o'zim tuyg'ularimni anchagacha tushuna olmadim. Siz esa meni yengil tabiat qiz deb o'ylagansiz. Bu unutilmas sevgi izhori bo'ldi. Aynan qachon meni sevib qolding? Nimam seni rom etdi? Axir kelishgansiz-ku? Qanday xolis baho. Xo'sh bundan tashqarichi? Muhabbatim javobsiz qoladi deb o'ylagandim. Bu gaplardan keyin yuragim larzaga keldi. Suratimni hamyoningizda ko'rganimda hayajondan entikib ketdim. Mendan ozgina bo'lsa ham seva olasanmi deb so'radingiz. Men esa ikkilanib turdim. Siz meni qo'yib yuborishingiz kerakligini aytganingizda rostdan ham qo'rqib ketdim. Agar u meni sevmay qolsa-chi, nima qilaman deb o'yladim. Seni ilk marta ko'rganimdan kechagi kungacha u meni sevmay qolsa-chi degan hadik bor edi. Ustoz? Bu nimasi? U tufayli ko'z yosh to'xtingiz endi esa birgamisiz? Yig'ladingmi? U yig'ladimi? Men siz bilan gaplashmayapman. Buni senga avvalroq aytishim kerak edi. Lekin bizni qo'llab-quvvatlaysan deb umid qilaman. Sizni qo'llab-quvvatlayman, lekin negadir ko'zim yoshlanyapti. Ketishim kerak. Bir daqiqaga kirsangiz bo'ladi. Uyga tashlab o'taman. Kira qol. Bo'pti. Sizga ishonaman. O'zim qo'ng'iroq qilaman. Menga baribir. Menga ham. Endi qo'ng'iroq qilish shart. Senga bergan ma'lumotlarim asqotdimi? Qulflar uchun bergan parolim? Bilmayman. Esimda yo'q. Sen yengilganga o'xshaysan. Nega buncha menga yopishib oldingiz? Siz bilan gaplashish uchun kayfiyatim yo'q. Bo'lmasa nega javob beryapsan? Mashinaga nega o'tirding? Bo'lmasa meni tushirib qoldiringda o'zingiz ketavering. Mari. Men uchrashib yurgan qizlar haqidagi fikring ijobiy emasligini juda yaxshi bilaman, lekin hozir ustozingga nisbatan munosabatim o'ta jiddiy. Shunaqaga o'xshayapti. Uyga kirishni istaysanmi? Go'yoki tasodifan uchrashib qolgandek. Xo'sh, u nimayam derdi? Meni boshqa ko'rishni istamasligini aytib ketib qoladi. U shunaqa. Bir rejasiga nima deysan? Seni Yunning mijozi o'g'irlab ketgan bo'lsa, sen esa sulhga rozi bo'lma. Tajribamdan aniq ayta olamanki, bu ish beradi. Undan ham osonroq yo'li bor. Qanaqa ekan? Shunchaki tez orada ustozga uylanib qo'ya qoling. O'shanda yun biznikiga ko'chib o'tadi. Yoki tezroq farzandli bo'linglar. Bu ham yaxshi fikr. Nima bo'lgan o'zi sizlarga? Kelishib oldingizmi? Asta gapirma. Namuncha yosh bolaga o'xshamasa,
Go'yo dunyoda faqat ular uchrashayotgandek. Menimcha profi xon ketyapti. Bugun o'zgacha kun bo'ldi. Sen meni uygacha kuzatib qo'yding. Uyingizga kiring, shahzodam. Xayrli tun. Sen bilan har kecha xayrlashish menga yoqmayapti, ochig'i. Bu yaxshi-ku. Erta tongdan mahbubangi xayoli bilan uyg'onish ajoyib. Agar birga yashasak romantika bo'lmaydi. Men rafiqa emas, sevgiling bo'lishni istayman. Xayr. Yana 5 daqiqa qoldi. Seni 5 daqiqa, yarim soatdan beri davom etyapti. Voy, bo'ldi, yetar endi. Endi meni yangi mashg'ulotim bor. Proxonning mashinasiga urilishimni istaysanmi? Siz zamondan qolishmaysiz. Mendan ustozimni o'g'irladingiz. Sen shu haqida gap ochgan ekansan. Ustozing bilan vaqtinchalik uchrashmay tura olasanmi? Nima uchun? Beysbol mashg'ulotlar, u shundoq ham band. Menga vaqti yetmaydimi deb qo'rqaman. Ertadan boshlab u bilan uchrashishga ahd qildim axir. Nima ahvol bu? Bu yerga nega keldingiz? Birgalikda nonushta qilish uchun. Hamma do'sting borligini bilib qo'ysin. O'zi o'qituvchilar xonasiga kirsam bo'lar ekan. Aqlingizgamisiz? Axir ishdaman-ku. Menga qara, qizlar maktabiga o'tishni istamaysanmi? Yigitlar maktabida juda ham mashhur ekansan. Ustoz, bu do'stingizmi? Ana xolos. Ey yigitlar, uchrashuvga qaranglar, buni ko'rish kerak. Qani, men ham ko'ray. Qani, qani. Ketdik tezroq. Boshqa joyga boraylik. Xo'sh, yoshlar. Tanaffusda maktabdan chiqishga kim ruxsat berdi? Tezda qayting. Qani? Ustoz, do'stingiz kelishgan ekan. Patexon. Sen juda ham rostgo'y bola ekansan. Men bilan yuring. Nimadir dedingizmi? Qaytaraymi? Nega o'zingni erkin tutmayapsan? Axir bu bizni birinchi uchrashuvimiz-ku. Eshiting, yaqindagina baxtsiz sevgim yakun topdi. Men romantik munosabatlarni istayman. Nega men bilan o'zingizni bunday tutyapsiz? Yana baxtsiz sevgingga qaytaymi? Axir sen meni sevmagansan-ku. Bu imtihon edi. Nima rashk qilyapsizmi? Nima deb o'ylaganding? Kap-katta kelishgan erkak sen bilan qo'l ushlashib yurish kerakmi ko'chada? Nega endi yo'q? Agar unday bo'lmasa, avvalroq aytish kerak edi. Dilis xorimda oldin. Bu menga nima uchun kerak? Javobsiz sevgining birinchi qoidasi doimo yemay ichmay men haqimda o'yla. Ikkinchisi, agarda qo'ng'iroqlaring va xabarlaringga javob bermasam, men haqimda qayg'urib xavotir ol. Uchinchisi, tasodifiy uchrashuvdan umidvor bo'lib, uyim yoki ofisim atrofida girdi kapalak bo'lib yur. To'rtinchisi, meni ko'rganingda uzoqdan kuzatib tur. Mehr bilan kuzat. Xo'pmi? Beshinchisi, agar boshqa ayol bilan gaplashib turganimni ko'rsang, rashkdan yonib o'zingni uning mashinasi tagiga tashla. 6-chisi, har qanday yo'l bilan maktabdagi suratlarimni olib hamyoningda saqlab yur. 7-chisi, to'satdan uyimga kelib, yuragimni hayajonga sol. Bo'ldi, bugunga yetarli. Agar men bunday qila olmayman desam-chi? Unda seni uyimga olib ketaman. Hozir darsim boshlanadi. Mari bilan kecha suhbatingiz qanday kechdi? Unga atrofingda aylanib yurmasligini aytdim. Seni vaqting endi menga tegishli. Kimdir jin? Hmm? Oyi, nega akang qo'ng'iroqlarimga javob bermayapti deb so'rash uchun qo'ng'iroq qilyapsizmi? U band emas, shunchaki sizdan o'zini olib qochyapti. Chunki siz doim unga uylanish haqida gapiraverasiz. Menimcha sevgan qizim unga turmushga chiqishni istamayapti. Ishdaman, hozir vaqtim yo'q. Bo'pti, yaxshi qoling. Xush kelibsiz. Xush keldi. Bitta mango kokos va bitta mango banan o'zim bilan olib ketaman. Xo'p bo'ladi. Sizdan 11 ming won. Bitta kokos va bitta banan.
Bitta mango kokos va bitta mango banan, marhamat, buyurtmangiz tayyor. Nega ikkita sotib oldingiz? Ikkinchi advokat kan uchunmi? Advokat chiqdi. Sizni ofisda mijozingiz kutib turibdi. Rahmat. Mana oling. Siz uni menga beryapsizmi? Rahmat. Nega ikkita sotib oldingiz? Bittasi juda oson qilinar ekan. Uchta olish esa qo'rqoqlik bo'lardi. Kechirasiz. Yoqimli ishtaha. Meni eslaysizmi? Avval uchrashganmiz. Me'yoringni to'sdisan. Nega kelding? Menga maslahatingiz kerak. Boshqa advokatni tanimayman. O'tirsam maylimi? Bilasan-ku, men romantik maslahatchi emasman. Romantik maslahatchi xushnosdan ko'ra yaxshiroq eshitilar ekan. Boshqa xushnos topishni istamaysanmi? Men bir soatiga 500 dollar olaman. Senga o'zimni tavsiya qila olmayman. Meni otam bor. Odatda u hammada bor. Menda esa ular ikkita. Nima bo'pti? Birinchisi borligimni ham bilmaydi. Men ham u haqda yaqinda bildim. Albatta, men uni pasportida ham bo'lmasam kerak. Agar uni izlab topib, o'g'li ekanligimni isbotlasam, mol-mulkiga da'vo qila olamanmi? Yoki u oldin olamdan o'tish kerakmi? Nima bo'lishi kerak? Nimani o'ylayapsan? Ari bilan sen oshxonangda uchrashgan ana u yigit esingdami? Albatta esimda. Uni bir necha marta ko'rganman, nima edi? Bir necha marta? U Ari bilan yaqindan tanishmi? U yana qanaqa rashk bo'ldi? Seningcha Ari ikki yoqlama sevgi o'yinini o'ynayaptimi? Romandagidek. Shuning uchun shunaqa qovog'ingni solib o'tiribsanmi? Nima deyapsan o'zi? Ha, haqiqat yoqmayaptimi? Jim bo'l. Buni nima shovqi? Jang bo'lmayapti-ku. Men haqiqat tarafdoriman. Shuning uchun doim sizdan jim bo'l yoki o'chir degan gaplarni eshitaman. Bo'ldi-qal. Oshxonaga televizor o'rnatmaysanmi? Bugun beysbol beradi. Oshxonamda televizor o'z-o'ziga xizmat ko'rsatishga kiradi. O'zingnikini olib kelib ko'raver. Qachon meni jamoangizga olasiz? Nima? Beysbol chiqilibmi? Uzatuvchi qilib. Faqat finjonlarni uzatishni bilgani uchunmi? Nega bunday uzatuvchi bo'lgin kelib qoldi? Bittasi advokat, ikkinchisi quruvchi, lekin ikkalasi ham bir xil tormozlanadi. Nega endi uzatuvchi? Chunki uzatuvchi hakamning oldida turadi. O'chi, yaxshi menga ichimlik ber. Xo'p, bo'ladi. Xush kelibsiz. Mabodo. Hey, siz Li Jongrok emasmisiz? Seni ko'rganimdan xursandman. Ko'rinishing juda yaxshi. Umuman o'zgarmabsan. Ha, lekin sen juda o'zgarib ketibsan. Tezroq yashirding. Axir sen kimda chiqsan, ko'tarma? Seni sen yo'n. Aliyam, birgamisiz? Ha. Uni tanisanmi? Unchalik emas. Menimcha uni tixsan tanisa kerak. U nima qilyapti? Hey, nima qilyapsan? Sal ko'zim ilinibdi. Nima gap? Ey, Hasan. Salom. Buni qarab ko'rishmaganimizga 100 yil bo'pti-ku, ha? Yigitlar, rostdan umuman o'zgarmabsiz. Menchi, ha? Qizim allaqachon kollejga boryapti. Qoyil. Afsus, juda band edik-da. Zarur ishimiz bor. Hay, tura qoling, bo'lmasa kech qolamiz. Qayoqqa? Bu kim? Jonsok. Seni ko'rganimdan biram xursandmanki. Amakijonlar, otamni qayerdan taniysiz? Qanday yaxshi uchrashuv. Yigitlar, uylaganmisiz? Til bir otamlashamiz, ha?
Yo. Bu juda qimmat joy. Ovqatlari ham biram bemazaki. Bu yerga boshqa kirma. Sharoitlari ham zo'r emas. Rostanmi? Nega unchalik yomonga o'xshamayapti? Qizimni suratini ko'rsataymi sizlarga? Mana. Sizni sog'inib ketdim. Bugun kech bo'lgani uchunmas. Menga yo'm yoqqani uchun. Men shu yerdaman. Shu yerdaman. Yo'm, bu menman. Agar men bo'lmaganimda siz ketgan bo'lardingiz. Doktor yoningizga boryapman. Men juda yoqimtoy qizman. O'ziga to'q oilaning yagona farzandi. Siz hatto shuni ham o'ylab ko'rmayapsizmi? Bugun iyunning oxirgi kuni. Bu bir-birimiz bilan aloqada bo'lishning yagona yo'li. Yo'q, bu sizmisiz? Agar bo'sh bo'lsang, ko'rishsak bo'ladimi? Menga nima demoqchi edingiz? Bu yerga uchib keldim. O'ylashimcha, shu vaqtgacha senga ayolga qaragandek munosabatda bo'lmaganman. Eshitganman, sohang biznes ma'muriyati. Diplom olganmisan? Men o'qishni tashlaganman, chunki sumka dizayni bilan shug'ullanmoqchi edim va juda sizni sog'ingandim. Sumkalar? Aslida modelyerlik sohasi bo'yicha o'qmoqchi edim, lekin u yerda raqobat juda kuchli ekan. Akinchi, nega buni so'rayapsiz? Bu qizlar bilan gaplashadigan mavzulardan biri. Ari, biror bir orzuing bormi? Oxirgi vaqtlarda faqat ortimdan yugurib yuribsan. Sumkalar yaratmoqchimisan? Axir qanday qilib kuch sarflamasdan turib dizayner bo'lish mumkin? Sening orzuingga o'xshagan orzular bor tengdoshlaring imtihonlardan o'tish uchun juda ko'p mehnat qilishadi. Yoki turli xil tanlovlarda qatnashadi. Kelajakda o'z karyeralarini qurish uchun qo'ldan kelgan ishni qilishadi. Sen esa nima bilan bandsan? Menga qo'ng'iroq qilmang. Meni sevmasangiz ham mayli. Bu yerga aynan shunga o'xshagan gapni eshitish uchun keldim. Sizni yana bir bor ko'rish uchun. Menga shunday so'zlarni aytsangiz ham. Kim aytdi meni orzularim yo'q deb? Orzularim bor. Lekin men uchun orzularimdan ham ko'ra ko'proq siz muhimroqsiz. Sizni har qanday orzuning ushalishidan ham ko'ra ko'proq kutdim. Chunki dizayner bo'lish mening orzuim, siz esa taqdirim siz. Meni taqdirim. Meni. Sevgi bu muhim narsa. Ammo nahotki sen kimningdir rafiqasi bo'lishdan boshqa hech kim bo'lmoqchi emassan. Agar bu rostdan ham seni taqdiring bo'lsa, u albatta seni topadi. Shuning uchun ham men haqimda o'ylashni bas qildi, o'zing haqingda o'yla. Men ketdim.
Karang, ana ular fandagi C vitaminini qo'shibdi. Gapirganing. Ha. Bugun hatto o'zi kira olmadi ham. Seni yaxshilab kaltaylash kerak. Nasoski qiz bolasan-da. Yoki kal qilib rohibalik yuborsammikin. Yaqinda aniq aqldan o'zrasan. Himoya devori haqida nima deya olasan? Chuqurlik qamrovi yaxshi, devorni baquvvatroq qurish kerak. Ha, lekin oqimni ajratish kerak. Aks holda suv bosish xavfi tug'iladi. Bundan tejab bo'lmaydi. Mijoz men bilan rozi. Yaxshi. Bo'lmasa sen dam olish kuni qurilishga borasan, ishni sifatini kuzatasan. Yanami? Nimaga? Devorni qurgandan so'ng ikki suv oqimini birlashtirish kerak. Lekin buni bosqichma-bosqich amalga oshirish lazım. Bo'lmasa suv devorni yuvib ketadi. Panton konstruksiyasini qurish kerak. Oqimni ushlovchi vaqtinchalik qurilmani qayerga ko'chirishni bilish uchun. Yuklamani teng taqsimlash kerak. Unda yaxshi borib kel. Negadir oxirgi paytlarda o'zimni yomon his etyapman. Boshim og'riyapti, oshqozonim ham sanchyapti. Voy-ey. Hoy, yolg'ondan o'zing kasalga soma. Anchadan beri bunaqa tomoshalarni ko'rmagan. Hoy, sevganing bilan munosabating 2 yil bo'ldi. Menikiga esa 2 kun. Men uchun bu juda muhim. Ayol kishi bir umr kutishi mumkin, mijoz esa 1 daqiqa ham kutolmaydi. Men hozir qurilishga bir ro'y o'tamadim, keyin Serani yoniga boraman. Yana ko'rishamiz. Qizi hozir azizam qayerda yurgan ekan? Tomonlama chang'i yo'lagida ishlar qanday ketyapti? Yangi trassaning o'zgarganidan so'ng yangicha hisob-kitob qilish kerak edi. Men uni yakunlay haftaning oxirida hisobot topshiraman. Bo'pti, bora qol. Xo'p. Uzoqdan degandingiz, bu necha metrdan degani? Qadam orqada tur. Shundaymi? Aynan shunday. Hozir juda g'alati ko'rinmayapmanmi? Sen haqiqiy oshiq qiyofasidasan. Shunday deb umid qilaman. Xo'sh, men-chi uzoqdan qanday ko'rinayapman? Uzoqdan siz juda yaxshi ko'rinayapsiz. Bo'lmasam-chi? Men foydali pozitsiyani egalladim. Chiqa qol. Yaqindan yana ham zo'r ko'rinaman. Ko'rib hayratda qolasan. Bu avtosalonning ikkinchi eskizi. Shunday qilishimiz kerakki, odamlar hatto avtosalonga kirmasalar ham mashinalar ularning diqqatini jalb qilish kerak. Qaysini qidiryapsanmi? Kechirasiz. Bir ikkita yorqin narsalarni qo'shish kerak deb o'ylayman. Nimaga jim o'tiribsan? Tushunmayapman. Kutyapman. Nimani? Rashk. Unga e'tibor qilmang. Hech qisi yo'q. Siz haqingizda juda ko'p eshitganman. Ofisimizda boshlig'imiz kimdir bilan uchrashib yurganliklari haqida mish-mish yuribdi. Voy. Shaxsan men hech kimga aytmagandim. Nimaga? O'zim bu mishmishni tarqatganman-ku. Hamma bilib qo'ysin, o'shanda baxtliroq ketishim mumkin. U bilan xuddi kinolardagidek ishdan chiqib, zaxiradagi zinapoyadan tushgandek ketaman. Ruxsatingiz bilan. Rash. Qanaqa odamsiz o'zi? Tentakmisiz, axir idoradamiz-ku. Ishingiz tugadimi? Xo'sh, zaxiradagi zinapoyadan foydalanamizmi? Kim
Qaysi biri yaxshi? Ingichkasimi, to'mtavomi? Yuvilgani yaxshi. Ko'chadan ovqatlanish joningga tegmadimi? Yuvish, ovqat tayyorlash, yig'ishtirish, barchasi zerikarli. Yuvish. Kel, lososdan tayyorlangan salat sotib olamiz. Jin bilan isu qachon kelishadi? Tez orada kelib qolsa kerak. Tovoga yon solib qizdirib ol. Yaxshi. Quloq sol. Oyim sen bilan tanishmoqchi ekan. Bunga nima deysan? Xohlamayman. Bir daqiqaga o'tir. Menga turmushga chiqishni istamaysanmi? Nega endi birdan to'y haqida gaplashyapsiz? Bilasan-ku, endi yosh yigitcha emasman. Nahotki biror marta menga turmushga chiqish haqida o'ylamagan bo'lsang. Men Hasanni sevaman, lekin turmush qurishni yoqtirmayman. Yoshimiz allaqachon ulg'ayib qolgan, allaqachon 3 martalab turmush qursak bo'lardi. To'g'ri, shunday, lekin men turmushga chiqishni istamayman, karyeram nima bo'ladi? To'ydan keyin ham shug'ullanaverasan. Shunday gapiryapsan-ki, xuddiki to'y qiyomat kunidek. Agar homilador bo'lsam-chi? Professional golfchi Xon Sira o'ladi. Men uchun qiyomat kuni bo'ladi. Men ham 25 da emasman. Endi bunga nima deb javob bersam ekan? Meni rostdan ham aqldan ozdiryapsan. Hammaga qo'ng'iroq qil, kechki ovqat bekor qilindi. Nega turmush qurishni yoqtirmaysan? Nega jahl qilasan? Bu men uchun juda og'ir. Men senga har doim yordam beraman. Nima, farzandli bo'lmoqchimisan? Axir oilangda 9 farzandsan-ku, turmush qurishimiz bilan mendan farzandli bo'lishni talab qila boshlaysan. Nahotki sababi shu bo'lsa. Nima nazarda tutyapsan? Balki hali yalloh qilib yurishdan to'ymagandirsan. Aytadigan hamma gaplaring shunchaki bahona. Sen faqat klubma-klub ko'zingni suzib yursang bo'ldi. Uchrashishni boshlaganimizda turmushga chiqishni istamasligimni senga aytgandim. Demak, boshidan men bilan uchrashib yurib, joningga tekkanimda tashlab ketishni rejalashtirgan ekansan-da, ha? To'g'ri. Axir odamlarda ko'p sabab bo'lmaydi-ku, faqat bitta xolos. Uchrashib bo'ldik. Endi munosabatlarimizni tugatsak bo'lar. Yaxshi. Agar uylanish haqida oldinroq o'ylaganimda, seni tanlamagan bo'lardim. Alo? Hozirmi? Xo'p, hozir chiqyapman. Bugun bu kunimcha ichaman. Ko'proq buyurtma berib tur. Men o'ylagandan ko'ra ancha sabrliroq ekansan. Nima? Meni shunchalik qattiq sevsang, qanday qilib o'zingni tiyib tura olasan? Demak, sizni unchalik qattiq sevmas ekanman. Siz haqingizda kecha kunduz o'ylash darajasida. Bo'lishi mumkin emas. Hozir qayerga ketyapmiz? Uyiga. Kimnikiga? Kimni uyiga bormoqchisan o'zi? Hasanni uyiga borishni istaysanmi? Bo'ldi, qiling. Ta'tilga chiqishni xohlaysanmi? Yana boshlandi. Bugun xonadoshing uy barini ochyapti. Sen hatto u yerda yashab turib bu haqda bilmaysan. Agar xohlamasang ta'tilga boramiz. Yana boshlandi. Qo'shib qo'ysam maylimi? O'zim. Betsiyimga begona qo'llar yoqmaydi. Kimni ko'proq yaxshi ko'rasiz, menimi yoki Betsini? Bunga qara, yo'lchiroq. Javob bering, menimi yoki Betsinimi? Tushganimizdan keyin javob beraman. Nima uchun? Betsi eshitib qoladi. Men keldim.
Nima gap? Men aldadingizmi? Yolg'on bo'lganida buncha dalillar bo'lmasdi. Qayerga g'oyib bo'lishdi? Sara? Birdan ovqat tayyorlashni to'xtatishganga o'xshayapti. Qovurish uchun yog'ni qizdirishibdi. Omletni tayyorlamasdan turib, urushib ketib qolishgan. Nega urushib qolishgan? Urushmasdan turish olmaydi-ku. Asosiysi biz och qolmaymiz. Qo'ng'iroq qilib ko'raman. Balki u bu narsa sotib olish uchun chiqishgandir. Kechirasan. Ke bugungi kechki ovqatni bekor qilamiz. Har doimgidek haqman. Shunchaki omletni qovurib olsak bo'ldi. Kel ovqatni oxiriga yetkazib qo'yamiz. Ular rostdan ham urushib qolishibdi. Pichagingizni ichkariga yechib qo'ying, bo'lmasa ovqatni hidini oladi. Rahmat. Stol suni yig'ishtirib oling. Iltimos, meni shaxsiy makonimni hurmat qiling. Rostdan ham shuni istayapsanmi? Hurmat qilishimni? Keyin xafa bo'lib qolma tag'in. Sizni ogohlantiraman. Bunaqa narsalar haqida gapirishni bas qiling. Haqsan. Quruq gap bilan qorin to'ymaydi-ku. Pishirishni boshlaysanmi? Bu bizning birgalikdagi birinchi kechki ovqatlanishimiz. Rostami? Siz ovqatga nisbatan injiq ekansiz. Nega sabzini yemayapsiz? Balki yoshlikdan qolgan odat bo'lsa kerak. Nahotki barcha o'tmishingiz siz bilan birga bo'lsa. Agar shunday bo'lganda hammasi kompyuterda bo'lgan bo'lardi. Endi sizning sirli shaxsiy hayotingiz haqida hamma narsani bilaman. Bu haqiqatan ham men ilgari bilmagan dunyo ekan. Qiziqarli ekanmi yoki hayajonlimi? Siz bilan birga bo'lish ham qiziqarli ham hayajonli bo'lishini bilgandim. Bunga kafolat bera olaman. Oldin buni bilmasdim, lekin hozir oldimda va ortimda kim turganligini bilaman. Meni sevganingiz uchun rahmat. Bir narsani tushunmayapman. Senga tixsan qanday qilib yoqib qoldi? Haliyam 38 oyoq o'lchamidagi qizdan xavotirdaman. Shoh va mot. U siz uchun yoshlik qiladi. Yoshi nechida? Sen tez o'syapsan. O'tmishim bilan qiziqib rashk qilyapsan, yana o'zingni beparvo tutmoqchi bo'lyapsan. Super ayol, uchtasi birda. Mahbubalaringiz bilan faxrlanyapsizmi? Bundan uyalish kerak emas. Nima qilay, ularni o'z ortimdan yugurishadi. U necha yoshda? Sendan ko'ra yoshroq, so'yisu. Aspirant. Agar qiziqayotgan bo'lsang. Familiyasi nima? Ismi Yonji, familiyasi-chi? Nega buni bilmoqchisan? Ayollar tabiatan shunaqa qiziquvchan bo'lishadi. Kim? Kim Yonji. Oddiy ism ekan. Unda kim ekanligimni top deb xabar qoldirgan kim edi? Senga barcha yurgan qizlarimni ro'yxat kerakmi? Bo'pti, uniting, keta qoling. Qayerga ta'tilgami? Uyingizga boring, ovqatlanib bo'ldingiz-ku. Tinch o'tira olmaydi. Rulda ehtiyot bo'ling. Keyingi bahorgacha. Xayr. Nega jahl qilyapsan? To'qqiz bir bir shoshilinch. Kim rostdan ham haqida? 100%. Aka, nega oyimni qo'ng'iroqlarga javob bermayapsiz? Oyim unga qo'ng'iroq qilishingizni istayapti. Gaplashib oling. Qani? Unga chet elga xizmat safariga ketganimni ayt. Chili, Peru, Braziliya mi farqi yo'q? Nimaga? Iltimos. U yana uylanish haqida gapirdi. Nima xohlagandingiz? Agar shunday davom etaversa, men birinchi bo'lib turmushga chiqaman. Bir tushiraymi?
Senin o'qishingga 25 yoshda uy bekasi bo'lishing uchun pul to'laganim yo'q. Bo'lmasa oyimga hadib qo'ng'iroq qilavermasinlar. Agar yana bir marta qo'ng'iroq qilsalar, sira to'g'risida hammasini aytib beraman. Chaqimchi. Doqqiz bir bir shoshilinch. Nima gap? Yana nima bo'ldi? Nima deding? Ertaga ofisimga rafiqasi ajrim talab qilib keladi. Rostdan ham ijara to'g'risidagi kelishuvimizni bekor qiladimi? Ijara emas, nikohni bekor qiladi. Hujjatlarga qo'l qo'yib ketishini aytdi. Bu hali hammasi emas. Qachon senga qo'ng'iroq qildi? Hozir. Bu safar hammasi jiddiy. Bir yilda ikki marta qilgan tahdidlarga o'xshamadi. Juda g'alati. Balki bir-ikki kunda o'tib ketar, xavotir olmang. Bu vaziyat jiddiy deb aytyapti. Rafiqam bilan yashamoqchimisan o'zi? Albatta, yana kim bilan yashashim mumkin? Unday emas. Uni umuman sevmaysan-ku. Sevaman. U ayol bilan shunchaki choy ichdim xolos. To'g'ri. To'g'ri deb nimani nazarda tutyapsan? O'tgan dam olish kuni qayerda eding? Unga do'stlarim bilan man deb yolg'on gapiribsan. Ishim chiqib qoldi. Doim ish chiqadi. Patka jo'mi? Nega birdan u haqida eslab qolding? Prezident kammi? Yo'q. To'g'ri, u ayol kishi edi, lekin bu siz o'ylagan uchrashuv emas. Men hech kimni aldaganim yo'q. Bu haqida hali sizlarga ayta olmayman. O'zi sira bilan muammoim yetmay turgandi, bu yoqda sen boshlayapsan. Bunday vaziyatda nima qilmoqchisan o'zi? Nimadir bo'lganga o'xshayapti. So'rasam bo'larkan. Balki u Kim Yonji bilan uchrashuvga ketgandir. Bu yerda Kim Yonjilar biram ko'p ekanki. Agar mamlakatning prezidenti bo'lganimda, uni menga bir pasta topib berishardi. Nima bilan shug'ullanyapman o'zi? Yaxshisi ishlarimni qilaman. Eshitaman. Kim Donhyokni vasiysi sizmisiz? Yana qanday noxush muammolar yaralashib qoldi? Sizga shifoxonadan qo'ng'iroq qilyapmiz. Shifoxonadan? Senga nima bo'ldi? Bu qanday yuz berdi? Avtohalokatga uchradingmi? Qayering og'riyapti? Buni shifokordan so'rang. Nima, muammoing kamlik qilayotganmidi? Nima bo'ldi? Yana kim bilan janjallashding? Bemor Dongni vasiysi sizmisiz? Ha, nima bo'ldi o'zi? Qattiq jarohat olganmi? Unga tibbiy yordam ko'rsatib bo'ldik, lekin sug'urtasi yo'qligi tufayli kimdir kasalxona xarajatlarini to'lashi kerak. Mana bu ayol xarajatlarni to'lay olmasligini aytyapti. Hoy, yukni yetkazib berishing kerak edi. Sen-chi nima qilyapsan? Endi mototsiklni nima qilaman? Uni yo'q qilding. Agar hammasiga sen aybdor bo'lsang, o'zing javob berasan. Men sen uchun pul to'ramayman. Mototsiklni ta'mirlashga ketadigan xarajatlarni ham oyligingdan ushlab qolishadi. Qanday asosga ko'ra? Nima, men tufayli halokatga uchradingmi? Men tufaylimi? Menga qo'ng'iroq qila ko'rma. Maylimi bir daqiqaga gaplashib olsak? Men bilanmi? Siz xususiy tadbirkorsiz, shundaymi? Siz o'zi kim bo'lasiz? Demak, bu o'smir yigit sizda yuk tashib berish bo'yicha shug'ullangan, shundaymi? Nima bo'pti? Siz mehnat qonunini asoslarini bilasizmi? Bu yigit hali 18 ga to'lmaganini-chi? Undan tunda ishlashi uchun yozma rozilik olganmisiz? Ish haqining 50%ini to'laganmisiz? Dam olish va bayram kunlarida 7 soatdan ortiq ishlamasligini nazorat qildingizmi? Mototsiklingizni sug'urtasi bormi? Ha, kim siz o'zi? Qayerda paydo bo'lib qoldingiz? U meni ustozim. Sinf rahbariman. Sizga hozir nima haqida gapirganimni tushundingizmi? Agar sizda uning yozma roziligi bo'lmasa, unda davolanish xarajatlarini bo'yningizga olishingizga to'g'ri keladi. Demak, o'qituvchisimisiz? Men faqat davolanish xarajatlarini to'lasam bo'ldimi? Albatta, kasalxona xarajatlarini to'lashingiz kerak. Bo'lmasa haqingizda politsiyaga xabar beraman. Yaxshi qoling. Menga ota-onangizning telefon raqamini bera olasanmi? Kechirasiz. Ko'rmayapsizmi, hozir o'quvchim bilan gaplashyapman. Shuning uchun ham sizni yaxshi ko'raman-da. Hechim bu. Menga tayyorlik kurslariga qatnayapman degandingiz. Senga ishongandim. Ota-onangizning telefon raqamlarini ber.
Eshitmadingmi? Ularni borligi haqida sizga hech qachon aytmaganman. O'rta maktabda o'qigan paytimda onam qochib ketgan. Otam esa hozir qayerdadir ichayotgan bo'lsa kerak. Shunchaki bir kunga vasiyim bo'lib turing. Bo'pti. Evaziga nima olaman? Axir o'qituvchi o'quvchidan biror nima talab qilish mumkinmi? Men talab qila olaman. O'quvchilarim yaxshi o'qishlarini, hatto baholari a'lo bo'lmasa ham, hech bo'lmasa ularni yaxshi inson ekanliklariga ishonishni istayman. Ularni doim xushchaqchaq yurishlarini va o'z orzulari bo'lishini xohlayman. Doimo mehnat qilib yaxshi natijalarga erishishlarini istayman. Umid qilamanki, ular o'zlarining muvaffaqiyatsizliklari uchun o'z oilalarini ayblamaydilar va yoshliklarini turli o'yinlarga sarflamaydilar. Shulardan qaysi birini men uchun bajarasam? Bu haqda o'ylab ko'raman. Va'da ber. Uxlagim kelyapti. Uxlayman. Nima haqida gapiryapsan? Sen kontrol olmasang, unda kim? Sizlar o'tgan safargida rezolyutsiya yozishingiz mumkin yoki shunga o'xshagan boshqa narsami? Ha? Nega jimsiz? Ajrashib ketaymi? Agar ajrashsam, sizlarni ofisingizdan haydab yuborishadi. Siz ham jabrlanasiz, ha? Ahmoqmisan? Bu yerga faqat ofis uchun yig'ildingmi? Istalgan paytda boshqa joyga ko'chib o'tishimiz mumkin. Hozirgidan ko'ra sal ko'proq to'larmiz, yana yashashda davom etib ketaveramiz. Sen esa doim rafiqining sabiga tegasan. Amaldan do'st bo'lganimiz uchun ayblaringni yopib kelyapmiz. O'zingni o'zgartirsang bo'lmaydimi, ha? Nima deganing bu o'zgartirsang? Axir bu menman. Ha, men shunaqaman. Ajrashing uchun hujjatlaringni rasmiylashtiraman deb o'ylamagandim. Albatta do'stimiz bo'lganing va aybini yopish uchun doim senga dalillar topib berdik. Bunday qilishimizdan maqsad sen va rafiqang tinch yashashlaringizni chin dildan istagandik. Sen bo'lsa, hoy, meni ajrashib ketishimga yo'l qo'yib berasizlarmi? Sizga qancha yaxshilik qilganimni bilasizmi? Rostdan ham ajrashishimni istaysizmi? Hey, nega indamayapsiz? Haqiqatni eshitishni xohlaysanmi? Agar shu yigitlar bo'lmaganda, hayotimdan allaqachon chiqib ketgan bo'larding. Yetarlicha bizdan foydalanding deb o'ylayman. Qanday qilib bunaqa gaplarni gapiryapsan, ha? O'zingni xuddi ahmoqdek tutyapsan. Shu 10 yillik turmushingizda rafiqang nechki o'zini baxtli his qildi? Ha? Biz-ku seni tushunamiz, chunki do'stlaringmiz. Lekin hozir do'sting sifatida seni tushuna olmaymiz. Biz qurilish firmasi va mening idoramni rafiqangning ofisidan boshqa joyga ko'chirmoqchimiz. Voy. Rostdanmi? Yigitlar, axir keting, hozir rafiqasi kelish kerak. Yuna, men hali pak min suq sevaman, tuyg'ularim o'zgargani yo'q. Sendan boshqa hech narsa so'ramayman, lekin hozir do'stim sifatida sendan o'tinib so'rayman. Pak min suqni fikrdan qaytar, iltimos. Men pak min suqsiz yasha olmayman. Menday ahmoqni kim ham qabul qilardi? Men rafiqamni tashlab keta olmayman. Iltimos, yordam ber. Qo'yar. Zo'r aktyor ekansiz-ku. Siz xuddi haliga Al Pacinodeksiz, hatto undan ham yaxshiroq. Bir tushursam, sen uchun nimalar qilmadik? Shunda ham hech narsani tushunmading-a? Nikohingdan ko'ra dunyoni qutqargan osonroq bo'lardi. Lekin biz Bak Min Sukni aldadik-ku. Siz xuddi rost gapirayotgandek ko'rindingiz. Qoyil, bu haqiqatdan ham rost gapida. 99% rost edi. Faqat ko'chib ketish haqidagi gap yolg'on edi. Menga tomoshangiz juda yoqdi. Rollaringizni qoyilmaqom qilib o'ynadingiz. A'lo baho.
Rafiqasi bilan sezgirki, mulay agar. Jinursin sen ha. Nima? Yigitlar, qayerga ketyapsiz? Nima qilyapsan? Yaqinlat, biror nima deya uddalaysan. Ega doim men. Hammadan ko'ra senga ko'proq ishonadi, bora qol. Ega endi men. Bor, bor, bor. Balandroq. Bora qol. Xayrli kun, uyda kimdir bormi, ha? Ovozingni balandroq qilib gapir. U qanday qilib seni eshitsin, hattoki bizga eshitilmayapti-ku. Bo'pti, bo'pti. Salom. Voy, nega buncha qattiq taqillatasan? Javobsiz sevgi qoidalari. Yettinchi, to'satdan uyimga kelib, yuragimni hayajonga soldi. Yonimga kelganingda buni kiyib keldi. Ajoyib bir kunda go'zal bo'lib. Rafiqang boshqa qo'ng'iroq qilmadimi? Endi nima qilamiz, ah? Nima qilamiz? Nega yana Ra bilan urushib qolding? Urushishdan charchamadingmi? Shunchaki uylanib qo'ya qol. Aynan shu uchun urushib qoldik. Yaqinda otamning 70 yoshli yubileyi. Oilada 9 farzandman. Uni xafa qilgim kelmayapti. Uni umidlarini oqlamayapman. Menikini ham oqlamayapsan. Bildingmi? O'char. Ha. Do'stlarim kelishgan edi. Ko'ryapman. Salom. Salom. Kechirasiz, kimdir jinni ko'rgani kelgandim. Sizni bu yerda ekaningizni bilmagan. Yo'q, yo'q, bemalol, kiring. Ha, ha, bemalol. Sen kimsan? Hammangiz bilan uchrashgani keldim. Tanishganimdan xursandman. Men Yunxi'ning o'g'liman. Kinoteatr telekanalida o'zbek tiliga o'girildi.